Labi og'a. Farruxjon, yaxshimisiz? Yaxshi, o'zi yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Mashinangizni berib turing. Xo'p, keling aka, keling. Xo'p, hozir boraman. Uydagilarni aylantiraman deganding. Nima qilganing bu? Yo'q, aylantiraman degandim. Bu ham telefon qildi, yo'q deyolmadim-da. Men qarab, sen kasalmisan? Qo'ya uydagilarga so'z berding. Endi mashinani berib yuboryapsan. Endi nima bilan aylantirasan? Yo'q desam xafa bo'ladi-da. Ya xafa bo'lib ketmaydimi? Sani oilang, ota-onang birinchi o'rinda emasmi? O'tgan safar ham pulingni bir kishiga berding-da, o'zing beradigan joydan bir kamas gap eshitding. Lekin o'shanda zo'r yordam qilding, o'rtoq. Mashinangni berasanmi? Mana. Yo'q. Bermaysanmi? Yo'q. Xafa bo'lding. Yo'q, nimaga xafa bo'laman? Xafa bo'lmadingmi? Mashinani bermaganimga? O'ziga kerak bo'lsa kerak-da. Ana endi hozir telefon qilasan-da, ammo akangga, aka, mashina o'zimga kerak ekan, oilamni aylantirishim kerak ekan deb aytasan. Yo'q, Telefon qil. Qil. Akajon, bu yodimdan ko'tarilgan ekan. Uydagilarga va'da berib qo'ydim, aylantiraman deb. Shunga bu safar bersam maylimi? Men kelib qoldim, o'ldirayotganingizda kelmasdim. Uydagilarga va'da berib qo'ydim-da, shunga to'g'ri tushuning. Siz odamni mashinangizni so'ragandim, bermas ekansiz, nima qilasiz meni ovora qilib? Aka, bir safar tushuning, har safar beraman-ku. Hali minnat ham qilaman deng. Kerak yo'q, boshingizdan qolsin minnatli mashinangiz. Ana ko'rding? Shunaqa insonlarga sen yo'q deya olmaysan. Ular sendan foydalanganicha do'st. Bitta отказ qiluvding, asl basarisini ko'rsatdi. Senga bitta narsani o'rgataman do'stim, eshit. Butun umrlik dars bo'lsin. Kerak paytda yo'q deyishni o'rgan, yengil yashaysan. Yo'q deganda xafa bo'ladigan inson zotan senga kerak emas. Sen yo'q desang ham seni tushunadigan inson zotan yoningdan ketmas. Ba'zan yo'q deyish qutulishdir, Farruh. Sendan foydalanadigan nonko'r insonlardan qutulishdir. Kerak paytda yo'q deyish esa qat'iyat va ne'matdir. Yo'q deyishni o'rgan, o'rtoq. Lekin yo'q deb rostdan yengil bo'ldim.